Ассалому алейкум ва рахматуллах, биздин YouTube каналдын көрөрмандары. Бүгүн легенда сатыкка чыкты, легенда. Бир көрбөйсүңөр мына машинанычы. Мына номери менен кетет алган адамга. 06 регионда, 006 номерда, кузовунда вообще вложение жок. Мынау таза машина сатыкка чыкты да, акелер. Бирок чыгарылган жылы менден чоң экен. Бул машина менден 12 жаш чоң экен. 81-жыл. Алган адамчы мына аквариум кылып минип жүрөт. Азыр мурда кишилер минген да мунучу. Азыр жаштар минип атат. Жаштар мына көргүлө да. Өзүнүн заводской колпактары менен төрт эле дөңгөлөгү тең жаңы. Азыр зимнийде турат дейт ээсинин айтымында да. Анан төрт летний баллон деле запаскасы менен кошуп берет. Бир айлантырып обзорун тартып коеюн да. Туугандар, ошонун обзорун көргү чейин каналга катталып, подписаться басабыз, а. Номер жазгыла. Номер, өзүмдүн номеримди коюп атам. Ээси азыр узакта экен. 0556 менен 20 20 48 номерге чалып сүйлөшөбүз, туугандар. Бирок машина состояние идеал. Баасына караганда идеальный состоянияда. Ички салондарын бир көрсөтөбүз азыр. Ички салондарын көрүп баа бересиңер. Нормальный состоянияда 250 миң сом сурап атабыз. Аз-маз кеми бар. Келиң, ички салонун тартабыз. YouTube'га атайын ошондой шашпай көрсөтөбүз YouTube'да. Мына ички көрүнүшү. Ички көрүнүшү. Сиденьяларыны кааласаңар ошондой калтыргыла, кааласаңар бир чехол тиктиргиле, кааласаңар бир 07 сиденьялар түшөт буга. Көргүлө, машинанын состояниясы нормальный. Буну азыр жаштар түшүнөт да, өлөт да бунучу шаарда айдап жүргөндөчү эчтеке тонировка, тонировканын кереги жок буга. Ошондой аквариум кылып айдап жүрөт. Туугандар, силерден күтөм. Чалып сүйлөшкүлөр. 556 20 20 48. Рахмат.